Hozir bu odam hansirab ko'chada yugurib kelib aytyapti. Ko'chada yugurib kelib aytyapti. Bir dam oltirmasdan, o'tkazmasdan aytyapti. Sentrdan piyoda keldim yugurib. Ana sentrda piyoda ketib yugurib, sentrda piyoda ketib. Endi hozir dam oltirib aytsak, ana endi ko'radi. Hozir bir og'iz gap. Mana shu necha yillardan beri tavaga qo'yib ovozini o'qtardim. Mana shu 73 ga kirgan bog'bon shu odam. Tanishtirib qo'ying yaxshi deb. Bog'bon, oddiy dehqon. Mana qanaqa cholishyapti o'zini tavaga. Ovoz ham o'ziniki, olib kelishlari ham o'ziniki. Xalqimiz ichida qanaqa bir narsalar bor, shunaqa bir. Abduhoshimga ham bor nazarda o'tgan borgan. Ha, bor maqomga borgan, yuragim chiqib ketgan aytganda. Hech taskinlarga qo'lib oddiy kiyim, ha? Men bog'bonman. Men teshib ko'ring. Kuchla gapiradi. Men bilmayman. Yo'q, aslida. Shu teshib ko'ring. Shu miydan chiqsam, Qodir o'zida. Yig'ladim keyin o'sha quchoqlab yig'laganman. Tez yaxshilik esalik hosil deb yaxshilik keladi. O'sha bizib qo'ygan ekan, kolovkasi. Men lafzi. Ha. Qodiyu. Ha, shunaqa bo'ldi. Shuning uchun bilib qo'ygan. O'zbekiston bir degan nom olgan. Go'zal odam bo'ldi. Hozir bu 70larga borgan paytda ana muzeydagi rasmni ko'rib, hozir ham qotib qolasan ko'rib. Qosh ko'z, jiroz, ana yuzdagi nur, chaqanlik, qorni chekib ketishlar, tosh ko'tarishlar hammasi to'laganligini eslab o'tiribmiz. Shu tavagidagi xudo qilgan barcha odamlarga, hammalarga rahmat qilamiz. Sizga ham alohida rahmat. Siz o'zingizga doshlik bilmaysiz. Siz ham bir shogirdsiz, ham o'g'lisiz, ham bolasiz. Siz tavagidagi bizdan ko'p bilasiz, bizdan ko'p bilasiz. Issiq sovuqda bo'lasiz. Kechasi kuzda bo'lasiz. Shuning uchun siz gapirib, doim chiqishingiz muvofiq kirib ishlaysiz. Rahmat. Mana bugun safardan beri ustoz ruh bilan yuribmiz. Iloyim mana shu ruh qo'llasin. Mana qarangki, shuncha yilda 96-yil ovoz qilgan. Necha yil bo'ladi hozir? Mana 30 yil. 30 yildan keyin shu ishlar amalga oshdi. Bu muhtaram prezidentimizni taklifi bilan xalqaro miqyosda UNESCO'ni, ya'ni Samarqandda o'tgan 43-sessiyasida Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya qo'llab-quvvatlashi bilan shu mana shu 100 yubiley tashkil bo'lgan. Mana qarang, shuncha chiroyli. Men bugun mana Abduhoshim akamiz o'zimizda yo'q o'tirdikda. Nima qaysi birlarga nima ishimizni bilmayapmiz. Yo'q, to'ppa-to'g'ri. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Nima desayki bularga? Shuning uchun salomat bo'linglar hammalari. Salomat bo'linglar. Rahmat.